Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Xabaringlar bor, Qatar davlatida og'ir atletika bo'yicha yoshlar o'rtasida Osiyo chempionati yakuniga yetdi. Bu Osiyo chempionatida 20 dan ortiq kuchli Osiyo davlatlari ishtirok etdi. Umumiy jamoa bo'yicha yoshlar terma jamoasi faxrli 2-o'rinni qo'lga kiritdi. Sportchilarimiz orasida Osiyo va jahon rekordini yangilagan sportchilarimiz bor. Bu 89 vazn toifasida G'ofirjonov Bekzod sportchimiz dast ko'tarish mashqida Osiyo rekordini yangilagan bo'lsa, siltab ko'tarish mashqida jahon rekordini yangiladi. Sportchilarimiz shunday natijaga erishayotgan sabablaridan biri muhtaram prezidentimiz yoshlarga berayotgan e'tiborlari, ishonchlari juda ham muhim va katta. Hamda O'zbekiston Sportchilar vazirligiga, O'zbekiston Milliy olimpiya qo'mitasiga, O'zbekiston og'ir atletika federatsiyasiga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sportchilarimiz juda ham yaxshi natijalarga erishdi hamda o'zini shaxsiy rekordlarini yangiladi. Butun vatandoshlarimni kirib kelayotgan yangi yil bilan chin yurakdan tabriklayman. 25-yil bundan ham omadli yil bo'lishiga tilakdoshman. Sog' bo'linglar. Olg'a O'zbekiston.